yarım saat bilen Allah'ın yaza altın kenar ikinci mertin pengul. Muhbirlarning nemining yuqoridan kelgan hukumatlar hamimiz birlikda bir maydon mama va tijon ya yasla mama ichi suv chekusaman yo'sho suv ichdimi. Yangdan turmuş tutgandan keyin uyda tejashlik bilan qandosh bo'lib maslahatlashib tejashlik bilan turmush qurishni ota-onalarimizni hurmatlab ularningga bizni beqib cho'ng qilgan ajriga rahmat aytish uchun ularni chin ko'ngimizdan. Мы们的绝大部分设备是那个二次大地震的时候嘛，就是压坏的嘛。我们希望嘛，乡和政府给我们提供一些医疗设备，比如说X光机、血生化液，一部分手术器械。 Bir denşi yok ki mi da? Vay, alamayak bilirsen.